Er-xotinlarning ko'chalarda qo'l tutishib meng'ishining hukmi. Savol. Assalomu alaykum. Kunimizda dinsizlik iqimi kuchayib, musulmonlarga kuchli ta'sir ko'rsatadigan holatga kelib qoldi. Albatta, bu musulmonlarning e'tiqodining qattiq suslab ketganligining ifodasi. Musulmonlar hozir turmushdagi har qanday masalaga Alloh va Allohning rasuli nima deydi, shariat nima deydi degan savolni kallasiga keltirishdan avval jamiyatda yuz berayotgandagi normal ish deb qaraydigan bo'lib ketishdi. Şoňlaşqymı günümizde musulman er-ayollar, er-xotinlar çoň koçalarda, ammawy soralarda qol tutuşup maňydygan, koltuklaşyp maňydygan ahwallar köp görülmekde. Bu xil ahwallar hatda aýallaryň ýüzüni ýapydygan takwa körülgen kişilerdemi sadyr bolmakda. Albatta, har qandaq bir meselege söýümlik Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi we sellem we onuň sahabalarynyň bir körsetmesi we ýa-ki örnek hayaty bar dep oýlaýman. Şoňa musulmanlarning bu xil iş hareketlerinde kafirlarga okşap kalışı şeriatda qandaq boludy? Jawab. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barlyk hamdy sana Janabi Allah'a bolsun. Şundaqla Peýgamberimizge, aile tawabatlarga we onunğa taki kıyametgacha ergeşkenlerge durut salamlar bolsun. Aqida ve ibadette örnek kılıngandak yürüş, duruş ve barlıq işlarda İslam körsetmesi, söyümlük Peygamberimiz ve selef salihlerimizden tutkan yolunu örnek kılıp meňaşqa tirişiş, özünü Müslüman degen her bir insan sel qarşı bolmaydigan muhim işler cümlesidendir. Aslida er kishi yo'lni kesib o'tish, qistonchilik, yo'lning egizpasligi, bir yerdan chiqib tushish qatorliq qo'g'dash va asrash maqsad qilingan ishlarda ayollarning qo'lini tutib olish yoki yo'l olishga biror ehtiyoj topilgan ahvollarda qo'l tutib olish cheklanadigan ish emas, balki texi qo'g'dash uchun zarur bo'lishi mumkin. Bo'libmi, ko'chada ayollarga chaqchaq qiladigan ba'zi axloqsiz kishilar bo'lgan ahvolda texmi shundoq. Bu vaqtda ahli ilmlarimizda boshqacha qarash bo'lishi notayin. Yuqoriga qarashimizni tuvandagi hadismi kuchlantirdi. Hazrati Ayşe radhiyallohu anha bir hadisda mundoq deydi: "Men Ka'baga kirib namoz o'qishni yoqtiratdim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'limdan tutib meni hijr Ka'baning yanidagi pakar tamla qo'ylaga akirdi va ey Ayşe, sizning qavmingiz Ka'bani bino qilganda chiqimiga yetisholmay hijrini Ka'badan chiqarib o'tgan. Shunga Ka'bada namoz o'qimoqchi bo'lsangiz, hijrda o'qing, chunki u Ka'baning bir qismi" dedi. Bu hadisdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Ka'ba atrofida Hazrati Aishaning qo'lini tutib hijrga akirganligi ma'lum. Bu kishilar ko'p bo'ladigan qistonchilik bo'ladigan o'rinlarga hammaga ma'lum. Tuvandagi hadismi mushunga yaqin mazmunni ko'rsatadi. Anas radhiyallohu anhu aytadi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning to'gisining yonida o'ldirib, tizini qo'yib berganligini, Safiyaning Rasulullohning tiziga putini qo'yib to'giga minganligini ko'rdim. Xalifalardan Hazrati Umar va Ali radhiyallohu anhulardan ba'zi sud va nikoh so'rovlarida ariga ayolining qo'lidan tutib akatgan deganligim rivoyat qilinadi. Yuqorqilardan qo'l tutish mengashning o'zini kofirlarga xos odat da'vat etishga bo'lmaydiganligi aniq chiqib turdi. Qo'lini tutishga biror ehtiyoj ko'rilmagan ahvollarda, umuman qilib aytsak, uyning sirtida, ko'ch-ko'ylarda, oshxona restoranlarda, bog'cha va sayligohlarda er-xotinlarning ommaviy so'rining adab-axloqiga rioya qilishi, yomon ta'sir beradigan, boshqalarning hissiyotini qadiqlaydigan ish-harakat va yurish-turishlardan saqlanishi lozim. Yana boshqalar gumon qilib qoladigan, o'sak so'zlarga sabab bo'ladigan yurish-turish, ish-harakatlardanmi saqlanish lozim. Hüseyin radhiyallohu anhuning o'g'li Ali rivoyat qiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ayoli Safiya radhiyallohu anha uningga mundoq so'zlab bergan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidda etikofda turganda ayollar kelib uni yo'qlab qaytishdi. Rasululloh Safiya binti Huyayga "Aldirmang, sizni opirib qo'yay" dedi. Safiyaning uyi Usamaning qo'rosida edi. Rasululloh Safiya bilan birga chiqdi. Ansarlardan ikki odam uchrab Rasulullohga qarab o'tib ketgan edi. Rasululloh u ikkisiga: "Bu yoqqa kelinglar. Bu Safiya binti Huyay bo'ladi" dedi. Ular: "Subhanalloh ya Rasululloh" dedi Rasululloh. Shayton insonning qon tomirlarida oqadi. Men shaytonning sizlarning ko'ngillarga gumon tashlab qo'yishidan ansirdim dedi. Ammo hech qanday ehtiyoj bo'lmagan, faqatla kishilarning oldida bir-biriga yaqin, bir-birini yaxshi ko'rdigandek ko'rinish uchun qo'l tutishib, qo'ltiqlashib meng'ishdek yurish-turishlar va ommaning diqqatini er-xotin o'rtasidagi xususiy munosabatga tortishdek hayosiz qiliqlarni salaflarimizdan tortib musulmonlar qilib kelgan yaxshi odatlar qatoridan degili bo'lmaydi. Balki bu kofirlardan singdirib olgan nachar odat doirasiga kirdi. Har ikki yo'nalishda chekdan oshirib o'tish to'g'ri emas.
Ehtiyoj tepilganda ayollarning qo'lini tutish dinimizda bo'lsa, buni kofirlarmi shundoq qilishidi debla rad qilib o'tish yoki o'rib odatimizda yo'qdi debla ayblash to'g'ri emas. Hozirgi ba'zi bir o'rib odatlar shariatga zid bo'lishi mumkin. To'g'risi, oldi bilan din ko'rsatmalariga qarab, cheklanmagan ish bo'lsa, andin jamiyatdagi an'anaviy esil o'rib odatga va odamgarchilik adab qoidalariga rioya qilgan asosda o'zining to'pig'i munosib ish tutish oqilanlikdir. Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuma aytadi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini anglagan. Halolmi aniq, harommi aniq. Ularning arzida qolgan shubhali ishlar bor. U ishlarning hukmini nurg'un odamlar bilmaydi. Shubhali ishlardan saqlangan odam dinini va obro'yini pok tutgan bo'ladi. Shubhali ishlarni qilgan odam cheklangan rayonda poda boqadigan cho'ponga o'xshaydi. Poda har anda bu rayonga kirib ketishi mumkin. Har podshohning bir cheklangan rayoni bo'ladi. Allohning cheklangan rayoni bo'lsa, harom qilib bekitgan ishlardan iboratdir. Quloq solinglar. Bandida bir tishlam go'sht bor. U go'sht tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. U bo'lsa-mu qalbdir. Umuman qilib aytganda, yuqorqi hadislarga asosan, er-xotinlar boshqalar bor sovrinlarda ehtiyojiga qarab ish tutish bilan birga, atrofdagilarda gumon paydo qilishdan, kofirlarga xos odatlardan, boshqalarning hissiyotini g'idoqlaydigan qiliqlardan saqlanishi, musulmonlar jamiyatiga loyiq adab-axloqda bo'lib, shubhali ishlardan yiroq turishi lozim. Yo'lda qo'l tutishib mengashga o'xshash avtobus yoki boshqa biror qatnash vositalarida er-xotin bir-birining mo'risiga beshini qo'yish, kulishish, bog'cha va sayilgohlarda ba'zi bir o'yinchoqlarga chiqish qatorliq ishlarning hukmimi uslub va niyat, shundoqla muhit va jamiyat o'xshashmasligiga qarab farqli bo'lishi mumkin. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 2-tom. 108 numberlik fatvo.